Men qo'g'irchoq nomzod emasman. Otajonov siyosat uchun san'atdan ketganmidi? Jahongir Otajonov prezidentlik saylovlarida qo'g'irchoq nomzod bo'lmoqchi emas. Bu haqda sobiq xonanda BBCning o'zbek xizmatiga bergan intervyusida ma'lum qilgan. Suhbatda Jahongir Otajonov ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan Jahongir Otajonov qo'g'irchoq nomzod farazlariga munosabat bildirdi. Ba'zilar izohlarda bularning hammasi o'yin, bu ataylab tayyorlangan deb tilyog'lamalik qilyapti. Men o'zim unaqa inson emasman, deydi sobiq xonanda. To'g'risini aytsam, san'atdan nomaqbul ish hisoblagani uchun ketdim. Ya'ni biz baribir musulmonmiz. Musulmonchilikka esa bu ishni qilmagan ma'qul deb eshitganman. Shuning uchun ketdim, deydi u. Jahongir Otajonov shuningdek Turkiyada tadbirkorlik ishi borligi va o'sha ish bilan shug'ullanish uchun ketganini ta'kidlagan. Turkiyada tadbirkorlik ishim bilan shug'ullanaman degandim, lekin yurtimizdagi bizga bo'lgan sharoitni eslab bu ish menga kichkinalik qiladi deb o'yladim, dedi Jahongir Otajonov. Bundan tashqari sobiq xonanda muxolifat bo'lish niyati yo'qligini ta'kidlagan. Eslatib o'tamiz, Jahongir Otajonov 2020-yil dekabr oyida san'atdan ketganini e'lon qilgan edi. Oradan ko'p o'tmay u joriy yilda O'zbekistonda o'tkaziladigan prezidentlik saylovida nomzodini qo'ymoqchiligini ommaga ma'lum qildi. Kitobda er uxlab yotgan xotinini pichoqlab o'ldirgani bo'yicha qo'shimcha ma'lumot berildi. Avvalroq Qashqadaryo viloyatining Kitob tumanida 27 yoshli erkak uxlab yotgan turmush o'rtog'iga pichoqlab o'ldirgani haqida xabarlar berilgandi. Hodisa joriy yilning 31-yanvar kuni soat 2:00 larda Sevas qishlog'ida yuz bergandi. Kitob tumani ichki ishlar bo'limining navbatchilik qismida shu kuni soat 4:00 da kelib tushgan xabarga ko'ra, tuman prokuraturasi tergovchisi Jo'rayev, tuman ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i vazifasini bajaruvchi Badalov, ekspert mutaxassislari, tezkor tergov guruhi a'zolari va boshqa tezkor xodimlar voqea joyiga yetib borgan va hodisa joyidan qon dog'lari, qonga o'xshash dog'larni mavjud 4 dona oshxona pichog'iga protsessual tartibda rasmiylashtirilib olingan. Biron sas eshitmaganman bu xonadondan, hattoki bir muammosini ham bilmaganman. Quvnoq, yaxshi kelinchak edi, xo'jayini ham hunarmand edi. Uydan ko'chaga chiqib bezorilik qilib yurgan bola emas, deydi Sevaz mahalla fuqarolar yig'ini raisining o'rinbosari Tanzila Niyazova Zamon informatsion dasturi lavhasida. Kuyovning otasi o'g'li va kelini o'rtasida kelishmovchilik yuz berganini ta'kidlab, voqeadan o'ziga kela olmayotganini aytdi. O'g'lim yonimizga kelib, nevaram Zarinani yig'layapti, qaranglar dedi. Onasi qani desak, onasi o'ldi dedi. Men birdan tez yordam chaqirdim. Menga qolsa o'g'lim o'lib ketgani ma'qul edi, deydi kuyovning otasi. Shuningdek, ota o'g'lini asab kasalliklari bo'yicha davolatib kelganini ta'kidlab o'tdi. Qotil erning qilmishini izohlagan tog'asi uning ruhiy kasal sifatida ro'yxatda turishini aytib, davolanib chiqqach 3 oy davomida klozapin tabletkasini ichib yurganini bildirgan. Bir yashar nabiramiz bor edi. Mana u chirillab qoldi. Uni har kuni ko'rib, 1 yil umrim kamayadi. Beradigan narsamni boy berib bo'ldim, dedi kelinning otasi. Qashqadaryo viloyati ichki ishlar bo'limi tuman hokimligi va prokuraturasi ishtirokida mazkur jinoyat yuzasidan yig'ilish o'tkazilgan. Jinoyatni keltirib chiqargan sabablar jamoatchilik o'rtasida keng muhokama qilingan. Holat yuzasidan tezkor tergov guruhi tomonidan o'rganish o'tkazilganda marhum turmush o'rtog'i bilan kechasi janjallashib qolgani, oqibatda er turmush o'rtog'iga jarohat yetkazib, qotillik jinoyatini sodir etgani aniqlangan. Marhumning turmush o'rtog'iga nisbatan jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi odam o'ldirish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Hozirda erkakka nisbatan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Bag'dodda terakt sodir etgan jangari yo'q qilindi. Iroqdagi xalqaro koalitsiya samolyotlari yanvar oyida Bag'doddagi bozorga qilingan hujum uchun javobgar jangarilarni yo'q qildi. Bu haqda Iroq bosh vazirining harbiy ishlar bo'yicha vakili general Yahyo Rasul ma'lum qilgan. Xalqaro koalitsiya samolyotlari terrorchilik qayerda ekanligi to'g'risida ma'lumot oldi. Bag'dodning g'arbiy qismida joylashgan Abu Ghraib hududida havo hujumi uyushtirildi. Iroq janubida jangarilarga rahbarlik qilgan terrorchi Jabbar Ali Fayyod o'ldirildi deb yozgan u. Eslatib o'tamiz, avvalroq Iroq poytaxti Bag'doddagi bozorda 2 jangari o'zini portlatgani oqibatda kamida 28 kishi halok bo'lgani va yana 73 kishi jarohat olgan. Toshkent aeroportida yo'lovchi tillalarni protez ichiga yashirib olib o'tmoqchi bo'ldi. Toshkent xalqaro aeroportida qo'l protezi ichiga zargarlik buyumlarini yashirgan yo'lovchi fosh qilindi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Bojxona qo'mitasi matbuot
xizmati kalampir.uzga ma'lum qildi. Qayd etilishicha, xorijdan uchib kelgan yo'lovchilar orasidagi imkoniyati cheklangan shaxslardan birining yashil yo'lak orqali harakatlanayotib bezovtalanishi bojxonachilarning diqqatini tortgan. Shundan so'ng ushbu shaxs bojxona postidagi body skanner qurilmasi orqali ko'zdan kechirilganida o'ng qo'lida o'rnatilgan protez orasida 75 gram og'irlikdagi qiymati 23,6 million so'mlik zargarlik buyumlari yashirilganligi aniqlangan. Ayni shu reysda uchib kelgan yana bir yo'lovchi esa 58 gram og'irlikdagi zargarlik buyumlarini cho'ntaklariga yashirgancha yashil yo'lakdan olib o'tmoqchi bo'lgan vaqtida to'xtatib qolingan. Mazkur tilla taqinchoqlarning umumiy qiymati esa salkam 15,8 million so'mni tashkil qilgan. Hozirda yuqoridagi holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. O'zbekistonda bola himoyasi tizimi ishga tushiriladi. Normativ-huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portaliga bola himoyasi yagona elektron dasturiy monitoring tizimini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror loyihasi joylashtirildi. Loyiha ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarning huquq va erkinliklarini, qonuniy manfaatlarini ta'minlash hamda bolalarga g'amxo'rlik qilishga mutasaddi bo'lgan tuzilmalarning mas'uliyatlarini yanada oshirish, ushbu yo'nalishda idoralararo tezkor axborot almashinuvini yo'lga qo'yish, vasiylik va homiylik organlari faoliyatini tubdan takomillashtirish maqsadida ishlab chiqilgan. Ta'kidlanishicha, ayni paytda nazoratsiz va qarovsiz qolgan bolalar hisobini ortishi yagona bazasini mavjud emasligi bu sohada tizimli tahlil qilish imkonini bermayapti. Tahlillar ijtimoiy himoyaga muhtoj chin yetimlar, ota-onasi chet elga ketgan, ajrashgan hamda notinch oilalar farzandlari ba'zan nazoratsiz va qarovsiz qolayotganini ko'rsatmoqda. Oqibatda bunday bolalar jinoyat ko'chasiga kirib qolishi, ayrim hollarda esa balog'atga yetmagan yoshlar o'rtasida esa erta tug'ruq, o'z joniga suiqasd qilish kabi salbiy holatlarning paydo bo'lishiga olib kelmoqda. Shu bois sohaga zamonaviy axborot kommunikatsiyalari texnologiyalarini ilg'or xorijiy tajriba asosida mavjud tartibni qayta ko'rib chiqish dolzarb vazifalardan biri bo'lib qolyapti. Bosh prokuratura tashabbusi bilan shu kabi yana ko'plab muammolarni bartaraf etishga qaratilgan bola himoyasi elektron dasturiy ta'minot tizimini ishlab chiqilib, tajriba tariqasida Buxoro viloyatida muvaffaqiyatli ishga tushirilgan. Bu tizim ota-ona qaramog'isiz qolgan har bir bola to'g'risida barcha zarur ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. U orqali har bir bolaning ahvoli, nima bilan mashg'ulligi, uning huquqi, erkinliklari va manfaatini kim qay tarzda ta'minlayotganini bevosita kuzatish mumkin. Mazkur tizim sinov tariqasida ishlagan 2 oy mobaynida viloyatdan chet elga chiqib ketgan ota-onalarning 493 nafar bolalari tizimga kiritilib, ularning 386 nafari vasiy, 107 nafariga homiy tayinlangan. Tizimda nazoratsiz va qarovsiz qolgan bolalarga doir ma'lumotlarning sektorlar kesimida tahlil qilinishi imkoniyati yaratilganligi sababli 1086 nafar bolalarga o'quv qurollari, oziq-ovqat mahsulotlari hamda shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar berilishi hamda 536 nafari tibbiy ko'rikdan o'tkazilishi ta'minlandi. 43 nafari ta'limga jalb qilinib, huquqlari tiklandi. Vazirlar Mahkamasining bola himoyasi yagona elektron dasturini monitoring tizimini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori loyihasi mazkur tizimni mamlakat miqyosida joriy etish maqsadida ishlab chiqilgan. Mazkur qarorning qabul qilinishi va elektron dasturiy tizimni to'laqonli ishga tushirish natijasida hujjatlar aylanishining qog'oz shaklidan voz kechilib, ularning elektron tayyorlash, yuklash va tezkor aylanish onlayn imkoniyati paydo bo'ladi. Ya'ni vasiy va homiy tayinlash jarayoni avtomatlashtiriladi. Ortiqcha sarsongarchiliklar hamda suiiste'molchiliklarni oldi olinadi. Yagona ma'lumotlar bazasi shakllanib, statistik ko'rsatkichlar haqqoniyligi ta'minlanadi. Bolaning ta'lim, tarbiyasi va sog'lig'i, to'garakka jalb qilinganligi hamda ota-onasining bandligi haqidagi ma'lumotlar real vaqt rejimida kuzatib boriladi. Bolalar nazoratsiz va qarovsizligini sektorlar kesimida tahlil va nazorat qilish imkoniyati yaratiladi. Qayd etilishicha, qaror loyihasining qabul qilinishi davlat budjetidan qo'shimcha moliyaviy xarajatlar sarflanishiga olib keladi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz hozircha shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Yaqin daqiqalar ichida siz bilan Husnora Rustamova birga bo'ldi.